Bu shaddod qiz 1962-yil 1-yanvarda Namangan viloyati Pop tumanida tug'ilgan. Taqdir taqozosi bilan bobo va buvisi qo'lida katta bo'ladi. Dastyor qiz temirchi bobosini yonida shogirddek turib, o'g'il bola qiladigan ishlarni ham bajarar edi. Maktabda ham a'lochi va faol bo'lib, Nihol nomli san'at to'garagiga qatnashib, turli xil tanlovlarda doim birinchilikni qo'lga kiritgan. Avvaliga ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi bo'lishni orzu qilgan. Lekin kuchli ovozini e'tirof etgan ustozlarning gapiga quloq solib, San'at institutining musiqali teatr aktyori fakultetiga o'qishga kiradi. Va keyinchalik Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqali teatrida faoliyat yurita boshlaydi. Ma'lum bir vaqt spektakllarda ommaviy sahnada chiqib, keyinchalik esa katta-katta rollar ijro etadi. Shu sababli kinoga ham o'rta yoshda kirib boradi. Shu bilan birga mahoratli ijodkor Sog'diyona O'zbek xalq cholg'ulari kamer orkestrida an'anaviy ijrochi sifatida ijod qiladi va ushbu jamoa bilan dunyo kezish baxtiga ham muyassar bo'ladi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni, teatr va kino aktrisasi, O'zbekiston xalq artisti Mehri Bekjonova. Mehropa, bilasizmi, siz bilan ilk bor telefon orqali gaplashganimda ovozingizning o'ziga xos ohangi mening e'tiborimni tortdi. Shunda sizni ko'rmay turib ham ovozingizdan darhol tanib olish mumkin deb o'ylab qoldim. Umuman bunday holatlar tez-tez bo'lib tursa kerak. Rasa sinchkov ekansiz. Qarang, men dilimdagi gapni gapirdingiz. Men ko'chalarda, bozordami, do'kondami, umuman teatrdan tashqariga chiqqanimda mana tomoshabinlar, muxlislarimiz bor-ku. Ayrimlari de bitta ko'rganda taniydi. Yuzingizdan, ko'rinishingizdan. Ayrimlari bitta qarab, de nima qilib yana bitta qarashadi. Lekin ayrim muxlislarimiz bor, tomoshabinlarimiz bor. Sizga o'xshab. Men sizni ovozingizdan tanib oldim deydi. Siz o'shami deb hazillashib, nima qilamiz deb gaplashib ketamiz. Siz aktrisa opasiz, san'atkor opasiz deb keyin haqiqatan to'g'ri bilibsiz telefonda. Aksariyat aktyor va aktrisalar bolalikdan san'atkor bo'lishni orzu qilganmiz deb aytishadi. Sizning ham bunga ishonchingiz komil edimi? Ko'p intervyularda so'rashadi, oilangizda san'atkorlar bo'lganmi? Kimdan yuqqan sizga? Men aytaman, Alloh yuqtirgan deyman. To'g'ri, chunki ota-onangiz san'atdan yiroqda bo'lishgan va bolaligingiz biroz qiyin va tashvishli kechgan deb aytsak, mubolag'a bo'lmaydi. To'g'ri aytdingiz. Bizning oilamizda, qarindosh-urug'larda unaqa nima yo'q. Lekin men bir eshitganman, onamning otalari, demak, opa-dada deganmiz biz. Ya'ni usta Sidiq buva. Ana shular tambur chertib, xirgoy qilib o'tirar ekanlar. Demak, tambur chertgan bo'lsalar, azgina san'atdan boxabar bo'lganlar, o'sha xirgoy qilib ashillayotgan bo'lsalar, endi ajabmas, o'shalardan balkim ota-bobolarimdan o'tgan bo'lishi ham mumkin deyman-da. Umuman san'atni Alloh meni dilimga solgan deb bilaman men. Balki bu tushimda bir intervyungizda maktabimiz ansamblining qizlari bilan bir xil oyoq kiyim olmoqchi bo'lib, otamdan pul so'raganimda pul yo'q edi-da deb javob berganlar. San'at yo'lini tanlashingiz oila muammolaridan biroz uzoqlashish yo'li deb aytsak ham bo'ladimi? Bu to'g'ri, gapingiz to'g'ri. To'g'ri, o'shanda yoshlik qilganman, tushunmaganman otamni. Borib pul so'raganimda 1 so'm 40 tiyin turadigan shippak.
şipekçe bulardım de, teşik teşikçe, gülçeler var. İsimde de, bari pul soruyorumda, pul yok kızım, nakı geleyin. Ben otan bulan upayda yaşamayken bugün biz, yığılayken ben, sıkılayken ben, yaşlıyken ben de ki, opak dedem şemanı bakken, opak enem, opak dedem bakkalı, bu abuylarım bakışken de bana karışken. Nimaqa kelganlar, olib berganlar albatta, xursand bo'lganman. Yoshli bo'lganda tushunmagan, o'sha paytda balkim otamning sharoiti bo'lmagan, ular nogiron, oyoq-qo'llari ishlamasdi, pensiya olardilar, nogironlik pensiyasi. Men yosh bo'lganmanda endi ota beradi deb o'ylaganman, endi borsam so'rasam beradi, menga har doim tayyor qilib beradi. Keyin yana bitta narsani aytib o'tay, men Toshkentga olib kelgan Mo'minjon tog'am bo'lganlar. Ular xudo rahmati o'tib ketdilar. Endi otam kela olmagan, olib kela olmagan, birga yashamaymiz. Ha, biror kim olib kelish kerak, yig'laganman. Men Toshkentni bilmasam, qiz bola bo'lsam qanday boraman Toshkentga desam, mana men olib boraman, mehrlar. Harakatingni ko'rur, tayyorgarchiligingni ko'r deganlar. Otangiz hozir hayot emaslar. Hayot emaslar. Lekin san'atdagi muvaffaqiyatlaringizning guvohi bo'la oldilarmi? Bola aldılar, radyo tolkullarda avazlarımı eşitip, hatta ki uşa kasal yotken payetlerdeyim, ben kuşuğumu birip koyandı radyoda. Radyoda kuşuğumu birip koyandı, oyağlarını kımırlatıp, Mihrixon kızım eti yaptı deyip, avazımdan tanıp, cüdyen fakirlenerdiler. Vaydan dedeceğim, beni acilatçı yaptı. Ha? Yok baba. Vay beni cikallarım yakalaşı yaptı, kandak kralı, kandakçı değil mi? Siz, aka bo'lib turib shu gaplarni menga gapirdingiz-a? Ha? Uyalmasdan gapirdingiz-a? Boshqa odamdan eshitsam xafa bo'lmasdim. Ha? Boshqa odamdan eshitsam xafa bo'lmasdim. Siz meni yomon ko'rasiz. Sizni 200 qora. Mana shu 200 qoralik uchun Xudoyim sizni bilib duduq qilib qo'ygan. Bildingizmi? Ajab bo'pti. Xo'p bo'pti, ajab bo'pti. Aka, nima ko'rasiz hali? Siz menga gapirmang. Ben sizi gafinizde kırıp, şu piyanisti alkeşke teydim mi? Menge rahmet din! Senge rahmet din! Rahmet din! Bana indi, razbol kılarız! Onengiz niye ise icaz ingizge münasebetlere kandı? Fakirlenseler gerek. Şimdi bilersin mi, onem cüdeyim soddala. Cüdeyliği sodda, kemter, unçe münçe narsalardı, anıqa kımeylerdi. Lekin ben uzunca çümmeydile barbur desem, ular ko'ngillaridan, qalblaridan, ichlaridan rosa chinadigan bo'lgan ekanlar. Masalan, o'sha kiyimlarda bo'ladimi yo keyin yonimdagi partnyorlarim bilan mos tushgan, mos tushmaganim hammasini u bilan bo'lmabdi-da, Mehrijon qizim. Ana bu joyini yaxshi eta olmabdi. Sen bilan to'g'ri kelmabdi. Har xil fikrlarni aytardilar. Sizning ijroingizdagi qaysi rollaringizni huzurlanib tomosha qiladilar? Ona canım, Xudoga shukur, ancha muncha rollarimni kelib ko'rganlar. Kinolarimga ham borganman, tog'lik kuyovlarni ham ko'rganlar, kulganlar voy. Savdo to'rg'aydigan joyimda men chapaqayman-da, pichoqda chapaqayman. İyi, chapaqayligim bilinib qopdi-yu, savdo to'rg'aganingda deb kulganlar-da rosa. Institutdagi ustozlaringiz ham kuchli ovozingizni e'tirof etib, sizni muqimiy teatriga tavsiya etganlar. Umuman teatr rejissyorlari sizning kuchli ovozingiz, fe'l-atvoringiz, tashqi ko'rinishingiz yoki ichki potensialingizga, ya'ni salohiyatingizga qarab rol taklif qilishadi. Soddaligim, oddiyligim, ijobiy tomonga-ku bular hammasi, xarakterimdagi o'sha ijobiy tomonlarni ko'ra bilib, ko'proq o'sha ijobiy rollar berishgan menga. Men yoshligimda yomon, salbiy rollarni o'ynamaganman, faqat ijobiy. Mana hozirgacha o'shanaqa bir haligi urushqoq anaqa ayollarni rollarini bilmayman, yo ipla olmayman, yo o'zimda nima qila olmayman, singdira olmayman. O'ynaganman teatrda. Juda qiynalganman-da. Mana shu Xayra degan ona rolini o'ynaganman. Tiniyim spektaklida, Toshkentning Nozanin Malika spektaklida. Rosa qiynalganman. Rejissor O'zbekiston xalq artisti Mirza Azizov qo'yganlar. Ular ham ha opa, ha opa deb shu qadamlarimgacha qadamingiz mehribon bo'lib qolyapti. Yurishlaringiz ham boshqacha bo'lsin, gaplaringizga to'g'ri kelsin, chunki juda dahshatli gaplar bor-da. Turmush o'rtog'i prokuror bo'ladi, unga qayta-qayta bolani o'ylang, bolani nasihatingizni keyin qilas, mana shunaqa erkak shoda, pulli kuchi bilan. Pulli kuchi bilan xarakteri shunaqada, shunday o'g'li pul desa og'ziga pul bilan urib, nima narsa, mashina desa mashina. Otani bu yoqdan ishlayveradi, oxiri o'g'il qamaladi. Ana shu o'g'ilni qamalib noto'g'ri yo'lga kirib ketishida
onani eng katta hissasi bo'lgan bo'ladi da, noto'g'ri tomonlama. Masalan, men qo'rqmayman, voy, men tomoshabinlar yomon ko'rib qoladi, voy, Mehrixonam shunaqa ekanda deb aytadi degan narsa bo'lmaydi. Lekin shunaqa narsa bo'ldi, men shu rolda o'ynaganimda sizga bo'lmadi bu rol deyshtdi. Teatr yoki kino rejissyorlar bilan ishlash sizga osonroq? Men masalan, kino rejissyorlar bilan ishlasam ham, teatrdagi rejissyorlar bilan ishlasam ham qiynalmayman. Qiynalmayman. Chunki meni kasbim yuragimda-da. Yurakdan bo'ladi hamma narsa. Joni jahdim bilan yopishaman. Bir kunda yodlash kerakmi? Bir kunda yodlab kelishga harakat qilaman. Qo'shig'imni bir kunda ishlash kerakmi? Shuni tayyor qilish kerakmi? Bir kunda tayyor qilishga harakat qilaman. Chunki bizga ustozlarimiz shunaqa tarbiya berishgan. Kinoda qiynalishim mumkin. Resurs aytganini chiqarib berishgan emas. Dubl-dubl qilib olishadi ular, dubl qilib olishadi. Teatrda ijro jonli, xolaganingizcha o'ynab, har gal har xil o'ynaysiz. Shu mana shu bir xillikni qaytarib berishingiz kerak-da. Yig'laydigan joyim bo'lsa, men bitta dublda yig'lab berib, keyingi dublda yig'lab bera olmayman. Yo'q, men o'yna olmayman, qila olmayman demayman-da. Nechta dubl olsa ham, o'shanga harakat qilamanki, jonli, ishonarli, o'sha tomoshabin ko'rganda yolg'on takam chiqarib bera olmayapti. Bu biz uchun uyat. Qachon san'atkor qiynalmaydi? Rolimga mukammal tayyor bo'lsam qiynalmayman. O'sha restoran men bilan ishlash bilan qiynalmaydi, men ular bilan ishlash bilan qiynalmayman ishlaganimda. Nimaga desangiz, men rolimni, men qo'shig'imni, men tekstlarimni mukammal bilaman. Nima deyishimni, nima o'ynab yuragimdan, ichimdan chiqarib bera olishimni, o'sha rolimni xarakterini bilaman-da, shuning uchun qiynalmasdan ishlayman. Aytish kerak, siz nafaqat teatr va kinoda, balki So'g'ziyona, o'zbek xalq cholg'ulari kamer orkestrida ham faoliyat yuritgansiz va ushbu ijodiy jamoa bilan bir qator mamlakatlarda ham bo'lgansiz. Umuman bu jamoada sizning vazifangiz qanday bo'lgan? Faqat qo'shiq ijro etardingizmi yoki biror bir musiqa asbobini ham chalgansiz? Orkestr haqida juda ko'p gapirishim mumkin. Men shu fursatdan foydalanib bu orkestrga, o'sha yigitlarimni juda yaxshi ko'raman, cholg'uchi yigitlarimizni, san'atkor yigitlarimiz, sozandalarimiz hamda mana shu So'g'diyona o'zbek xalq cholg'ulari kamer orkestrining badiiy rahbari, O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi Feruzapajonim Abdurahimovaga o'zimni minnatdorchiligimni har doim bildirganman. Bugun mana dunyo bo'ylab kanali orqali ham bildiraman. Men bu opamni ham o'zimni ustozim deb bilaman. Feruz opam bilan juda ko'p suhbatlashganmiz. Hayot haqida, umuman ijod haqida, san'at haqida. Men bu ayoldan shu narsalarni o'rganganmanki, sabr, qanoat, matonat, shunaqangi mehnatsevar, shunaqangi ishchan, haqiqiy ijodkorda, haqiqiy ijodkor, haqiqiy ustoz. Sizni nima uchun o'z jamoalariga olgan? Endi qarang, meni shu teatrdagi ijodimni o'ylayman-da, ijodimni kim meni ovozimni eshitdi, birikta joylarda eshitdi, taklif qilishgan. Jamoa bilan, orkestrdagi yigitlar bilan nima qilib, ular o'zlari hal qilmaydilar. Har doim jamoa bilan men ko'p guvohi bo'lganman-da, o'sha ansambldagi lider birikta yigitlarimiz bor. Odiljon nima qilamiz? Qosimjon nima qilamiz? Hammalar bilan maslahatlashib, albatta keyin gapni bir joyga qo'yib, nima qil. Shu jamoa bilan maslahatlashib Mehrixon taklif qilamiz deb nima qilishganda, meni ovozimni yoqtirishib, san'atimni yoqtirishib, keyin chet ellarga ham olib ketishgan inshaalloh. Balki aynan shu jamoada ijod qilishingiz
xorijga chiqish imkoni bilan sizga qiziq bo'lgandir? Yo'q, bu keyin bo'lgan. Menga qiziq bo'lgani, menga yoqimli bo'lgani, men o'zi Toshkentga qo'shiqchi bo'laman deb kelganman-da. Menga qo'l kelgani, men endi teatr sahnasida ham ariyalar aytaman, qo'shiqlar aytaman, lekin ansambl bilan, orkestr bilan, ayniqsa xalq cholg'ulari orkestr bilan aytish bir boshqacha-da. Germaniyaga 2-chi marta borganimizda o'zi Germaniyaga 3 marta borganman. Men qayroq chalishni o'rganganman. Menga topshiriq berishgan, vazifa berishgan. Chunki borgandan keyin kiyimlarimizga ham o'zimiz qarardik, chunki biz kostyum olib ketmasdik. Grimlarimiz ham o'zimizniki. Har bir borgan odam 2-ta 3-ta ishni qilish kerak bo'lganda men o'shanda ham an'anaviy ijrochi ashulalar aytib o'ynab ham ketardim. Qandaydir bir nima berib turardim-da ansamblga, kafiyat berib turardim. Ha yigitlar, ha yigitlar, ha opa, mana shunaqa. Keyin menga aytdilar, Feruzapan qayroq chalishni o'rganing Mehrixon. Chunki xorazmcha nimalarga, musiqalarimizga qayroq chaladigan joy bor. La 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 li la la li ta ta la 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 li la la li ta va anshatda mana shunaqa silkitib choladigan joyi bor edi. Rosa qiynalganman o'shani o'rganishga. Ilk sayohatingiz Yevropadan, ya'ni Fransiyadan boshlangan. Bilasizmi, ilk sayohat inson ongida o'zgacha muhrlanib qoladi. Siz esa nimalarni eslay olasiz? Lyonga ketayotganimizda tez yurar poyezd ekanda, endi u yer osti poyezdi endi. Metro deymiz o'zimizni, metro. Endi ancha uzoqroq yuramiz. Shunaqa tezlik bilan yurar ekanki hayron qolganman. Bir pasta olib borganda palon soatda borar ekanmi deb bir pasta olib borgan. Men endi bilmaganman. O'zimizda mana hozir metrolarimizning eshigi bir tomondan ochiladi-yu anaqaga kelganda. U yoqda ular poyezd metrosi yuradigan emas. Qaysidir bekatda bu tomon ochilar ekan. Qaysidir bekatda bu yondan ochilar ekan. Men endi Fransiyada katta chemadon olganman. Yo'ldan yo'qqa ko'chib yurganmiz-da nimada. Fransiyada keyin Zokir aka men borganlar, nima, televideniyada rejissor bo'lib ishlaganlar, Zokirjon Qayimov. O'sha do'kondan birga kirib nima qilganimizda juda katta ekanda bu Zokir aka, nima, chemadon desam, kattarog'ini olar kiyimlaringni tekis qilib qo'yib qo'yasan, g'ijim bo'lmaydi deb nima qilganlarda. Keyin shularni gapimdan katta chemadon olganman. U chemadonni endi metroni ichida eshikka to'g'rilab qo'ygan ekanman men. Bu yoqdan ochiladi deb o'ylaganman de endi. Qattan bilaman men boshqa bekatga kelganda bu yoq ochilishini. Chemadonimni qo'yib qo'ysam, bu tomon ochilib qolgan. Haligini shunday olib ulgurmasimdan endi yonida odamlar turibdi. Bir chekkali qo'yib qo'yganman bo'lmasa, bu yoq ochilishini bilmaganman. Bitta achkelik xorij shu bo'ylari balandgina kishi shunday ochilib qoluvdi. Sekin ehtiyot bo'lib avolaman dedim, nima qildimda? Haligi o'sha kishi meni chemadonimga qoqilib ketdi. Qoqilib ketdi-da, bunday oldiga nima bo'lib yiqilib tushay deb nima bo'lib ketdi-da, kimdi achkisini olimdi, bu yoqqa qaradi-da, sal nimaroq bo'lib, tajayroq bo'lib qaradi. Endi ichidan nimalar o'tdi, xafa bo'lib nima bo'lib ketdi-da, endi men endi shu yerda yoshligimga bordim, boshqa joydan kelganman, bilmaganman. Haligini keyin sekin bir chekkaga olib qo'ydim. Tilni ham bilmaysiz haligi uzr so'rashga, ha, uzr so'rashga nima qilib, shu endi komediya bo'lib ketdi endi, kulib hammaga aytib berib, nima qilib. O'shanaqa bir voqea bo'lgan, shu ham esimdan chiqmagan hech.
Bilasiz mi, insonning fe'l atvoriga qarab ham uni xorijda nima ta'sirlantirishi mumkinligini oldindan taxmin qilish mumkin deb o'ylayman. Misol uchun sizdek ismi jismiga monand tushgan ayol Hindistonda nochor insonlarni ko'rib ezilgan bo'lsangiz yoki Misr ihromlarini tomosha qilib chuqur o'yga, hayratga tushgan bo'lsangiz ajab emas. Xuddi men bilan birga borgan deysiz. Ichimdagini nima qilyapsiz? Hindistondan vatanimizga, yurtimizga, Toshkentga qaytadigan kunimiz biz tavakkal qilib ketdik. Avtobuslarda yurdik, har xil joylarda konsert berdik. U konsertlar hammasi xolisanillo savob ishga. Hech qanaqa pul-mul olmagan biz u konsertlarga, hech qanaqa pul ajratilmagan, nima qilinmagan. Lekin bizni agraga bora olishimiz nima bo'lib qoldi-da? Muammo bo'lib qoldi borishimiz. Moliyaviy tomonda. Endi moliyaviymi, vaqt ham tig'iz edi, shu moliyaviy tomoni ham to'g'ri kelgan bo'lsa kerak edi shu. Keyin Firuzopam hali bizni olib yuradigan git, bo'ylari baland, qop-qoragina kishi bor edi. O'sha kishiga Firuzopam til tushunardilar-da, inglizcha qilib gapirib nima qildilar-da. Mani bolalarim dedilar, mani yigitlarim, bolalarim dedilar. Hindistonga kelib Toj Mahalni ko'rmay ketadimmi? Shuncha xizmat qildik, shuncha konsertlar berdik, biz hech qanaqa narsa talab qilganimiz yo'q. Nahotki bormaydi, kelib Hindistonga kelib deb elchiga aytishgan. Biz yonimizda elchini singillari ham bizni ko'rsatib nima qilib yurgan, Dilopa degan bir opamiz yurganlar. Ular aytganlarki, elchimiz o'zlari tashabbus qilib o'sha elchixona nimasidan har birimizga 20 dollardan bo'lgan kirishimiz. Toj Mahalni ziyorat qilib, ichkariga kirishimiz 20 dollardan bo'lgan ekan o'sha paytda. Keyin bizni olib borishgan. Siz uchun mashhurlik, shon-shuhrat bu nima? Mehnat deb bilaman men. Mehnat. Nima borasida injiqsiz? Mandaqa ish qilmasa injiqlik qilib qo'yaman. Hech kim bilmaydigan yana qanday mahoratingiz bor? Men o'ylab ko'rmagan ekanman shuni hech. Bir so'z bilan o'zingizni qanday ta'riflaysiz? Dangasaman desam, dangasa emasman. Tez-tez bo'lishini xohlayman, ishlarni tez-tez vaqtida bo'lganini xohlayman. Kuyinchakmisiz? Kuyinchak, to'g'ri aytdingiz, kuyinchakman. Hayotdagi shioringiz? Birovni dilini og'ritmaslik, qo'ldan kelgancha yaxshilik qilish. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni, mahoratli teatr va kino aktrisasi Mehri Bekjonova. Men ham bir paytlar talabalar xorida qo'shiq aytganimda dirijorimiz, badiy rahbarimiz doim bizni nazorat qilar edilar. Ya'ni muzdek ichimliklar ichmasligimizni, baland ovozda gapirmasligimizni talab qilishar edi. Va konsertdan bir kun oldin albatta sut va asal iste'mol qilish bu doimiy holat edi. Sizni esa gastrol safarlaringizda kim nazorat qiladi? Chunki sezib turibmanki, ovozingizni umuman ehtiyot qilmaysiz, to'g'rimi? Ovoz qachon chiniqadi? Aytib chiniqadi. Qachonki siz o'sha avich pardalarni qo'rqmasdan olishga mashq qilib boraversangiz, qo'rqmay oladigan bo'lasiz. Hozir yoshlarimizda shu ayash nimasi bor-da, ovozni ayab, yarim ovozda falset qilib aytishadi. Kelgan paytda keyin qiynalib qoladi ovoz. Men eslayman, o'sha Germaniyada O'zbekiston san'ati madaniyati kunlari bo'lgan. O'shanda hech esimdan chiqmaydi mana ovoz masalasida qanday asrash kerak, qanaqa. O'sha paytda endi bilmayman, muzdek narsa ichib qo'yganmiman yo nima bo'lganmi. Men ko'zdan deb bilganman. Ko'zam tegadi-da. Ko'z bor narsa-yu. Men ko'zdan deb bilganman. Munojatda aytayotgan paytimda, munojat qo'shig'ini aytayotganimda shunaqa yo'tal turgan tomog'im. Yarmigacha aytganman. Qolganini musiqachilar chalib nima qilishgan? Borgan
katta rahbarlarimiz ko'rib o'tirishgan, ayni o'shalar ko'rib o'tirishgan paytda oxirgi chiqishlarimizmidi, qaytadigan paytlarimizmi bo'lgan. O'shanda shunaqa yo'tal turgan, shunaqa yo'tal kelgan. Men hozirgacha qo'rqib ketaman, ayta olmaganman. Yarmidan keyin shu avjiga kelayotganda sahnani orqasiga yo'talib o'tib ketganman. Suv ichsam ham, choy ichsam ham ketmagan. Bir qanchadir minut ketma-ket yo'talganman. Ilojim bo'lmasa hushimdan ketib qolaydiganman o'sha yerda. Nazar tushgan ko'z. Chunki shunaqa berilib, shunaqa maza qilib aytayotgan edim. Shuning uchun aytaman, ovozni juda ehtiyot qilish kerak, haqiqatda ehtiyot qilish kerak. Nazar nafasdan, shunaqa ko'zlardan, hozirgacha duolarimni aytib chiqaman. Oila va farzandlar haqida gap ketar ekan, bilaman o'g'lingiz va qizingiz ham san'at yo'lini tanlashgan. Bolalikda kechirgan qiyinchilik va yetishmovchiliklarni inobatga olib, farzandlaringizga barini muhayyo qilganmisiz? Endi farzandlarimiz bizchalik unaqa qiyinchiligi ko'rgani yo'q. Chunki biz shunga yo'l qo'ymadik-da, ishladik, mehnat qildik. Hozirgacha mana sashakiz aytadilar. Bular qiynalmasin. Bizga suyanadi-da, bizdan boshqa kimga suyanadi? Ota-onasiga suyanadi. Shuning uchun Dildora masalan juda chiroyli qo'shiq aytardi. Ikkala farzandimiz ham teatrda katta bo'lgan. Dildora qizim hamma ariyalarimni yoddan bilardi, rollarimizni bilardi. Qiynalmasin, mayli. Aktyor bo'lmasin da jurnalist bo'lsin. O'zida ham qiziqish bor edi. Lekin mana o'g'limni men mutlaqo boshqa soha tanlashini xohlaganman men. U avtodizayner bo'laman, undoq bo'laman, mundoq bo'laman deb yurganda, voy, endi mana ismi ham Diyor, Diyorbek, bir qanday galstiklarni taqib, kostyum-shimlarda diplomatlarni ko'tarib, bir boshqa bir diplomat, bir qandaydir nima ishlarda bo'lsa, boshqacha ishda bo'lsa, bir biznesmen, bank xodimlarimi qanaqadir deb boshqacha bir yo'nalishda juda havas qilganman, intilganman. 9-ni bitirgandan keyin u ham men aktyor bo'laman. Shu kasbda emas, sizlarga o'xshagan aktyor bo'laman dedi. O'shangacha bir ikkita rollar o'ynagandi, otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvida, bir ikki nimalarda o'ynagandi kichkina yoshligidan. Yo o'shalar turtki bo'lib qoldimi menga? Qor inson el e'tiborida bo'lganligi sababli doim o'zini nazorat qiladi. Ijodiy izlanishda yangi rollarni kutish bilan ba'zan hayoti o'tadi. Sizningcha bu aktyorni zeriktirib qo'ymasmikin? Yo, zeriktirmaydi. Odam o'zini ishini sevsa, kasbini sevsa, hammasiga ulgursa, yarim kechami, erta tongdami bolani ham eblashga harakat qilganman. Bog'chaga borish deysizmi, boshqa deysizmi, bozor uchar deysizmi? Hammasiga teppating, lekin bular ham qarab turmaganlarda. Menga o'sha sharoitni, ishlash sharoitini yaratib berganlar. Keyin. Yoshligimda lekin rashk kuchli bo'lgan, boshqa bo'lgan, qiynalganman juda. Ashu qiyinchiliklarga ko'z yumganman, yig'laganman, siqtaganman, lekin baribir teatr darvozasidan kirib o'rganman, teatr ishxonam deb turib olganman-da. Hozir teatrimizda yoshlar, shogirdlar juda ko'pchilik. Bizga o'rgating deydi, o'sha aytish uslublaringizni, tajribalaringizdan bizga o'rgating deydi. Endi ularga o'rgatib, keyin bir vaqt soat kelsa nafaqaga ham chiqib ketarmiz. Hozir endi ozgina kuch-quvvatimiz bor. Xudo qancha nasib qilsa, Ilohim uzoq umr bersin. Sashakez yoshligimda ishlamaysan, unday qilmaysan deb hozir endi aytadilar, men nafaqaga chiqib ketaveray, dam olaveraysam, iye. Adam olib nima qarib mumkinlab qoldingmi? Seni bir ruhay deyaptimi teatrdan? Ha, o'rgat bu yoshlarga, qizlarga o'rgat tajribalaringdan. Senda aytadigan bo'lsin bular ashulalarni, ariyalarni deb aytadilar. Xudoga shukr. Kuchimiz boricha tajribalarimizdan o'rgatamiz Xudo xolasa. Shu g'ayrat, shijoat sizni aslo tark etmasin deb qolamiz. Mehropa dildagi samimiy suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, rahmat. Sizlarga ham rahmat. Ancha yoshli paytlarimga qaytdim.